bismillahi rohmanir rohim assalomu alaykum e, bugungi videoyimizda quyidagi shartimiz bo'yicha kod yozishga harakat qilamiz shartimizni o'qiymiz oson besh nomli klass e'lon qiling e, bu klassda a va b integer o'zgaruvchisi bor ikkita butun son bor daraja funksiyasini yaratib va bu daraja funksiyasi a ning birinchi darajasini ya'ni a butun son misol uchun a ikki bo'ladigan b ga ikki beradigan bo'lsa ikkini ikkinchi darajasini nima qilib e, berish kerak chiqarib beradigan funksiya yozishimiz kerak bunday vaziyatda qanday bo'ladi misol uchun tak hozir tak klass deymiz tak klass oson besh deymiz endi buni pastga tushamiz a teng uch b teng misol uchun ikki ushni ikkinchi darajasini nima qilish kerak chiqarib berish kerak funksiyani yozamiz daraja tak daraja deymiza de cls ya'ni klass degan ma'noda tak return return qilish kerak pou tak slsni e, nuqta ani yerg qo'yamizda sls nuqta b ava bu o'zgaruvchilar ketdi endi print tak oson 5 tak nuqta daraja dərəcə va darajani ichida nima bo'lishi kerak oson 5 pastga tushamiz va o bosamiz Tak mana bu ikkalasini izohlabqoz va mana uchning ikkinchi darajasi nima ekan 9 ekan demak keyin 14 ning misol uchun beshinchi darajasi deylik ana nechchi besh yuz o'ttiz yetti ming sakkiz 5 yigirma to'rt mana bizni funksiyamiz e, oson besh nomli funksiya ikkita butun son bir İk de, e, bütün bor birinchisini birinchi butun sonni ikkinchi mana bu darajasi mana ko'rsatib beryapti r brvchi funksiyamiz quyidagicha ko'rinishda bo'lar ekan bugungi videoyimizni mana shu joyda yakunlaymiz keyingi mana shunaqa e, kod yozish darslarida ko'rishguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling